Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Arashan Erita, Qirg'iziston haqiqiy toza sovliqlar ishqibozlari. Akalar, navbatdagi partiya qo'zi sovliq, eshak sovliqlarimiz yetib kelgan. Haqiqiy, akalar, boqishga yoshlaridan bo'g'oz sirliklari 50-50 qo'chqorda yurgan sovliqlarimiz, haqiqiy ayiq polvon sovliqlarimiz yetib kelgan, akalar. Videoni bosh debdidan laykni bosib, akalar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiring. Xudo xohlasa, haqiqiy sovliqni zo'rlari kelgan. Bittadan laykni bosib, akalar, kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Albatta, подписка bo'lish mutlaqo esdan chiqmasin. Sovliqlarimiz, akalar, Qirg'iziston Bishkek sovliqlari, toza, oyoq qo'li uzun, haqiqiy polvon sovliqlarimiz. Mana shu orqadagi ikkitasi ikkitishdi, hali tug'magan variantidan. Inshaalloh, akalar, qochdi bo'g'oz, qo'chqorda yurgan, 50-50ga beramiz. Ichidagi hech kim garantiya berolmaydi, lekin qo'chqorda yurgan e'tiboshlarini ko'rib, akalar, xudo xohlasa, qo'chqorda yurganligi uchun qochgan deb, xudo xohlasa, biz hisoblayapmiz. Inshaalloh, qo'ylar qochgan, haqiqiy sovliqni udorlari kelgan, akalar. Mana shu sovlig'imiz, akalar, to'rt tishdan olti tishga yangi o'tyapti. Bitta bolani, ikkita bolani boqqan, hozir bitta bolani boqqan, ikkinchisiga yana inshaalloh bo'g'oz, qolganlari birinchisiga bo'g'oz. Haqiqiy sovliqni zo'rlari kelgan, akalar. Videoga bittadan laykni bosib, akalar, obuna bo'lishni unutmaysiz. Narxlar bom bo'ladi, xudo xohlasa, akalar. Sovliq narxi 10 million, 15 million bo'lib turgan paytida, xudo xohlasa, sizlarga narxlarni qulay qilib, yo'lida qilib qo'yib beramiz inshaalloh, akalar. Chiroyli baraka topasiz, shunga biz ham xursand bo'lamiz inshaalloh. Mana, akalar, sovliq uch dona, ikkitasi ikki tish, bittasi to'rt tishdan olti tishga yangi o'tyapti turgan. Mana shunisi, akalar, sovliqni qarang, bitta bahoni bering, akalar. Oldi orqasidan tilovlari kelib tula bo'lgan, haqiqiy gabariti yaxshi sovliqlar. Bo'ylari 80dan 85gacha. Yoshini aytdim, akalar. Videoga bittadan layk bosasizlar, kanalga obuna bo'lasizlar. Inshaalloh, narxini, akalar, bomba qilamiz. 8,5, 9 million narxlar sinib chilparchin bo'ladi bugun, xudo xohlasa. Bir joyga olasiz, akalar, uchtasini, xudo xohlasa, olib chiroyli baraka topishingiz uchun 7 200 000 so'mdan, akalar, beramiz. Narxi bo'ladigani 7 200 000 so'mdan. Xudo xohlasa, доставка si vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandgacha inshaalloh yetkazib berish harakatida bo'lamiz. Bitta telefon bilan, xudo xohlasa, ish bitta deb hisoblayverasiz. Qo'ylarimiz, jonivorlar, shunday ushlanglar. Tishlarini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Jonivorlar haqiqiy, akalar, sog'lom, tangillab turgan sovliqlar. Mana shu oqini birinchi ko'rsatamiz. Jonivor endi hali yorib to'liq chiqarib ham bo'lmabdi jonivor. Qo'yga bartini qarang, jonivor haqiqiy polvon sovliq, ekitish. Olib chiroyli baraka topasiz inshaalloh. Qarang, qarang, yuzni qarang jonivorni. Yuzini qarang. Ana, akalar, to'rt tishdan olti tishga hali to'liq chiqarib bo'lgani yo'q. Ana, akalar, sog'liq haqiqiy tiniq holatda, akalar. O'ylab o'tirmay aloqa chiqavering. Xudo xohlasa, qo'yni zo'rini olasiz inshaalloh. Ana, akalar, ana yana bitta ikki tishi, mana o'rtadagi. Ana, juda sog'lom, baquvvat qo'ylar ekan, akalar. Ana, jonivor yuzlarini qarang, jonivor quloqlarini qarang. Ha, qani. Ana, bu ham hali ikkinchi tishini chiqarib bo'lgani yo'q. Mana ikki tishga yangi yoriyap turgan. Toza bol qo'yaver. Qo'ylarni ko'rib turibsizlar. Bittadan laykni bosib gumbillatib qo'yinglar, akalar. 7 200 000 so'mdan, xudo xohlasa, bo'g'oz sovliqlarimiz, aloqaga chiqaverasizlar, ish bitadi inshaalloh. Mana haqiqiy polvonlari, zo'rlari. Bo'ylari 85 atrofi, 80 plyusda, akalar.